Meni kuydirgani tug'ilganmiding, qora sog'inchlarda ado bo'ldim rost, so'zingga mushtoqman, muncha zor etding, bir qo'ng'iroq qilib ayla sarafroz, qo'llarimdan uchgan ozod qushimsan, nahot seni mangu yo'qotdimmi yor, ushalmagan orzu chappa tushimsan, xatolarim seni ranjitdimmi yor. Endi boshqa bog'lar bag'rida shodsiz, biz sirlashgan bog'lar unutma tamom, tuzalmas kasalday cho'zildi sog'inch, hech yo'qsa kuz fasli kelgin men tomon, hayotim qiroli o'zingiz deb qo'y, bo'mbo'sh hayotimda hech yo'q to'lsin dil, kelgil ish bog'lari xazonga to'lmay, suyganimdan ko'proq sog'inib ketdim. Meni sevu tushun bilmadim qanday, teskari yashayman ters felim sabab, menga mehri borni ranjitdim atay, mendan yuz burganga bordim ishq tilab, meni kuydirgani tug'ilganmiding, qara, sog'inchlarda ado bo'ldim rost.